mashina. Shunday. Chiroyli qilib обзор qilaman sizlardan. Birdan like bilan ajoyib kommentda fikrlarni qoldirasizlar. Assalomu alaykum, bizlar hurmatli obunachilarimiz. Zo'r мест dan, zo'r точка dan shu turar joy sotiladi. Ya'ni hozir полный обзор larni ko'rsataman, xudo xohlasa. Chegarasi shu joyni cheti, hozir аренда qilib yerda non markazlatib, non pishirib turibdilar. Bu yeri bir xona ichani, ichani bir xona. Xo'p, chegarasi yana shu chetdan eldi chamadan bunday narsalar 8 8,5 metr bor eldi. Xo'p, zo'r hozir ichani обзор etib beraman. Место ham zo'r yerda yana. Dokumenti 100% toza, 4 tuman bozorni eldi yana. Eldinda mashina qo'ydim, парковка si ham bor. Xo'p. Kiravash. Bismillah. Gazi, свет hamma narsasi bor bu yerdan. Kim olsam baribir yekib solishi mumkin. Uzun koridor, endi кухня qo'yibdi. Dokumentlar 100% toza. Turar joy bu. Dokument 100% toza. Uzun koridor, endi bu o'ng tarafdan bani tualet endi yana. Arisoni bor, hamma narsasi bor. Xo'p, bu yerni кухня qo'yibdi. Bu yoq tarafni спальня qo'yibdi. Yomg'ir o'tganda yomg'ir yog'ganda yomg'ir o'tgan bu yerda. Endi olajak odam o'zi ko'radi. Va biz sola sola bu yerni kim narsa. Bu yerdan ham yomg'ir o'tgan gap ko'raverasizlar. Pastda nomerlarni qoldiraman. Yana bu ham bir xona. Aran charog'i yo'q buni. Bu yoqda charog bu yerni uzun koridor qo'yibdi. Yana. Shunday. Dokumenti 100% toza. Endi sotacak odam bozorga o'zimizni hamma biladi. Endi umumanligi bor. Olacak odam o'zi kelib ko'rib olaveradi. Kelishib olaveradi, to'g'rimi? Kelsin, ko'rsin. Ava. Ayna bozor aka o'zi sotadi. Dokument 100% toza, to'g'rimi bozor aka? Ayna. Bozorni eldi zo'r lokatsiyada, zo'r мест da, pulni notariusga sanaversin kelishsa, to'g'rimi? Bemalol. Ava, shunday. Xo'p, kelasiz, ko'rasiz, bahosini necha so'm aytamiz? 100 ming dollar aytilib turibdi, to'g'rimi? 100 ming dollar. Bo'ldi, 100 ming dollar aytilib turibdi, aytilgan baho sotilib, kelib ko'ringlar, kelishsanglar olasizlar o'zi bilan. To'g'rimi? Bozor aka, kelsinlar, ko'rsinlar, ma'qul kelsa kelishaverasizlar. Pul ustunda. Yana biladi yomg'ir o'tgan. Xo'p, pastda bozor aka nomerini qoldiraman, bemalol telefon etsa, og'zaki aytib bering nomeringizni bilasizmi yoddan? 97 466 466 28 66. 28 66 yine. Lokatsiyasi ham zo'r мест dan, zo'r точка dan. Bosib berasizlar, срочно video aytdim. Xudo xohlasa, kim olaman desam, zo'r imoratlarni ko'rsin, zo'r do'konlarni, zo'r magazinlarni. Bilasizlar, bozorni oldida уже hammasi endi magazinlar qurilib ketildi. Chiroyli bo'lib, shunday magazinlar qurilib ketildi. Xohlasangiz ikki etaj magazin olsangiz, xohlasangiz turar joy bu, xohlasangiz yashab o'tirasiz. O'zingiz bilasiz, nima ishlasangiz ham. Turkul tuman bozorni oldida yana. Bemalol bosib berasizlar. Xudo xohlasa, sog' bo'lsa, olmasa videolarimizni like bosib, qo'llab turasizlar. Shunday foydali manfaat videolarni sizlar uchun chiqarib boraveramiz.